Buxoroy sharif. Bu qadimiy shaharning tarixiy mahallalari, minora va masjidlari, asosiysi xalqi roppa-rosa 100 yil oldin bombalar yomg'iri ostida qolayotgan edi. Hamma joy ag'dar to'ntar bo'lib ketdi. Buxoroning ko'chalarida qonlar oqdi, odamlarning qoni oqdi derdilar. 1920-yil bolsheviklar Turkistondagi eng so'nggi mustaqil davlatni dunyo xaritasidan o'chirishni boshlagandilar. Juda katta tayyorgarlik bilan kelgan armiya Buxoroni hamma tomondan o'rab oldi. 40 ta zambarak, 5 ta bronepoyezd, 11 ta samolyot ular Kogondan turib hammasi Buxoro atrofida to'plangan edi. Frunze boshchiligidagi Buxoro hujumi beshafqat va qahshatqich kechgan. Buxoroga qarab hujum boshlanar ekan, birinchi buxoroliklar bu boshlangan dahshatdan vahimaga tushdilar. Bu voqeani o'z ko'zi bilan ko'rgan tarixchilar, jumladan Mahmud Baljuboniy tarixiy nofiyi degan o'zining asarida Buxoroni qanchalik vayron bo'lganligi, Buxoro ustiga o'qlar yog'ilganligi, Buxoro ustiga zambaraklar o'q tashlagani, bronepoyezdlar devorlarni, qalalarni teshib kirganligi va Buxoroning ikki darvozasi, birinchisi darvoza qarshi darvozasiga, ikkinchi Samarqand darvozasiga 800 kilogram trotil bomba ko'milib, darvozalar olib tashlanganligi va shu darvozalardan Buxoroga askarlar kirib guzarlarda qo'l janglarini boshlaganliklari, ko'chaga chiqqan yosh u qarri ayolu bola kim bo'lishidan qat'iy nazar hammalarni qilichdan o'tkazib yaralab o'ldirib butun Buxoro ko'chalarini qonga botirganlari bu tarixiy haqiqat. Amir Olimxon allaqachon aksar oilasi bilan shaharni tark etgan edi. Amirlikning yuragi bo'lmish Buxoro esa bir necha kunlik qisqa lekin qahshatqich janglar ortidan qizillar qo'liga o'tadi. Buxoro inqilobi degan gap bu soxta bo'lib, uydirma bo'lib, Buxoro bosqini desa, buni juda to'g'ri bo'ladi. Ana shu Buxoro bosqini Buxoroga qizil armiyani bostirib kelgani va Buxoroni qurol kuchi bilan qonga botirganliklari masalasini alohida bugun o'rganish jarayoni boshlandi va bu o'rganilyapti. Buxoroning qonli ishg'oli haqida sovet davrida ham, keyin ham ko'p xolis yozilmagan yo muhokama qilinmagan. Voqealar esa faqat guvohlar tilidan avloddan avlodga o'tib kelgan. O'ylamizda bular edilar bu haqidagi axborotlarni. Bu aytadilarki, Frunze keldi. Frunze keldi-yu, shu minorai koloniya ham gunohsiz. Qadimiy bizning ildizlarimiz shu minorai kolon, iftixorimiz minorai kolon dedilar. O'qqa tutdi. Hamma joy ag'dar to'ntar bo'lib ketdi. Buxoroning ko'chalarida qonlar oqdi, odamlarning qoni oqdi dedilar. Buxoroliklar shunda chayin ko'ngan emas. Bu qarshilikka qarshilik bildirganda Qizil armiyaning kelib kirishini ular juda xursand bo'lib kutib olgan emas dedilar. Ya'ni qon to'kilgan. Ya'ni ushni agar fikrlarni eshitsangiz, agar bu mening gapirib berganlarga ko'ra, bizning tarixda o'qigan ma'lumotlarimiz bilan buning aytganlari o'rtasida juda katta farq bor edi. Bizlar hayron qolar edik. Tarix kitoblarida teskarisi Buxoro ahli kutib, yaxshi kutib olganligi, xursandchilik bilan kutib olganligi Qizil armiyani shu haqida gapirlar edi. Mumkin ma'lum qatlam shunday kutib olgandir. Lekin buning o'sha ikkolari bo'yicha mahalliy tub aholi ularni xursandchilik bilan kutib olgan emas. Shaksiz amirlik, ya'ni monarxiyaga qarshi qizillarni qo'llagan Buxoro vakillari ham bo'lgan. Lekin ularning maqsadi Buxoro davlatini yo'q qilishmidi yoki istiqlolni saqlagan holda tuzumni isloq etishmidi? Красная армия, большевики, обманным путём. Qizil armiya, bolsheviklar yolg'on yo'l bilan yosh buxoroliklar va ziyolilarni aldab, ko'p narsa va'da qilib, o'z maqsadlariga erishganlar. Ya'ni Buxoro amirligini Sovet Rossiyasiga qo'shib olishgan. Shu asno o'z chegaralarini kengaytirishgan. Shu bois men buni bosqin va Buxoro amirligi hududini qurolli yo'l bilan ishg'ol qilish deb atayman. Я считаю, что это была действительно интервенция. Это был захват территории Бухарского эмирата. Hozirda bir haqiqat aniq. O'shanda Buxoro xalqida ham,
bolsheviklarni qo'llagan ba'zi yurtdoshlarda ham aslida kuch-qudrat, ya'ni tanlov bo'lmagan. Monarxiya o'rnida respublika istagan buxoroliklar ham bu hujumdan keyingi inqilobdan ko'p o'tmay aynan qizillar tarafdan qatag'on qilinganlar. Lekin Buxoro amirligining shu so'nggi yillari kambag'allik, zulm, ilmiy va iqtisodiy qoloqlik bilan ham eslanadi. Той границы, которая была в 20-м году территориальной. 1920 yildagi Buxoro amirligi sarhadlari baribir saqlanib qolmasdi. Chunki Buxoro amiri siyosati juda qattiq qo'l edi. Ayniqsa oddiy xalqqa nisbatan shafqatsiz bo'lgan. Ertami kechmi xalq o'z huquqi va ozodligi uchun kurashardi. Agar Qizil armiya yordamida bo'lmasa ham, keyinroq bunday voqea sodir bo'lardi. Suramno bu это могло произойти. Может, чуть-чуть попозже, но должно было произойти. Bugungi O'zbekiston va Tojikistonning katta qismlari, qisman Turkmanistonning ba'zi hududlarini o'z ichiga olgan amirlikning qulatilishi mintaqa xalqlari tarixida keskin va kutilmagan o'zgarishlarni yasagan. Lekin bu voqealarning asosiy ishtirokchisi bo'lgan uch taraf, amirlik, bolsheviklar va ularni qo'llagan mahalliy vakillar hamon ziddiyat bilan eslanadi. Xuddi shu ziddiyatning o'zi hali uzoq vaqt tarixiy dars bo'lib qolishi mumkin.